O'zbekistonning Yaponiyadagi elchixonasi tomonidan davlatimiz mustaqilligining 33 yilligiga bag'ishlangan bayram kechasi tashkil etildi. Tokio markazidagi ushbu tantanali tadbirda turli mamlakatlarning elchilari, yirik tashkilot va idoralar, jamoatchilik vakillari, bir so'z bilan aytganda, O'zbekistonning barcha yaqin do'stlari ishtirok etdi. Tadbir Yaponiya milliy cholg'u asboblari sadolari ostida yapon xonandasi tomonidan O'zbekiston madhiyasining ajoyib ijrosi bilan boshlandi. O'z navbatida O'zbekistonning Yaponiyadagi elchisi Muhsin Xo'ja Abdurahmonov mehmonlarni qutlab, O'zbekiston so'nggi yillarda jadal sur'atlar bilan rivojlanayotganini ta'kidladi. Tadbirimizga Yaponiya hukumatidan, o'sha siyosiy kruglardan bugun mana xabaringiz bor, Yaponiyada o'sha liberal demokratik partiyani saylovi bo'ldi, yangi rahbar saylandi, bo'lajak Yaponiya bosh vaziri. O'sha hammasi band bo'lishiga qaramasdan ham partiya rahbariyatidan ko'pchilik kelib, mana shu tadbirimizda biz bilan birga O'zbekistonga bo'lgan hurmatlarini ko'rsatib ketishdi. Shu bilan birga juda ham ko'p kompaniyalar, ya'ni O'zbekiston bilan qiziqayotgan, O'zbekistonga borgan, O'zbekiston bilan muloqot qilayotgan kompaniya vakillari ham juda xursandchilik bilan kelib, biz bilan o'sha mustaqilligimizni 33 yilligini tadbirini birga o'tkazishyapti. Tadbir davomida sahnaga taklif etilgan mehmonlar ham chiqishdi va hamkorlik mustahkamlanib borayotganini ta'kidlab, mamnuniyat bilan O'zbekistonga o'z tabriklarini yo'llashdi. O'zbekiston Respublikasini mustaqillik bilan tabriklaymiz. Yaqin orada Toshkentdagi Davlat texnik universiteti bitiruvchilarini Yaponiyadagi yirik kompaniyalarga ishga joylashtirish markazi ochildi. Va eng birinchi qilgan ishimiz bu 5 talabani Yaponiyaning eng yirik qurilish kompaniyalaridan biri Daito Trust'ga ishga joylashtirish bo'ldi. O'zbekistonga ilk bor 2011 yilda o'zbek raqslarini o'rganish uchun kelganman. 2014 yildan boshlab esa O'zbekiston elchixonasi bilan hamkorlikda milliy raqs ingizni ommalashtirishni boshladim. Bugungi kunga kelib 200 ortiq shogirdlarni chiqardim. Men ustozimning raqslarini ko'rdim. Shundan so'ng bu nafis harakatlarni o'zim ham o'rgana boshladim. Bu yil go'zal mamlakatingizga tashrif berishga ham muvaffaq bo'ldim. Bugun sizlarni mustaqillik bayrami bilan tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Independence Day. Xorazmning yuzidan taklif etilgan san'atkorlarning chiqishlari esa bayramona muhitni yanada kuchaytirdi. Bu yerda san'at ixlosmandlari uchun ham qiziqarli jarayonlar tayyorlangan. Zalning burchaklaridan birida taniqli yapon rassomi mamlakatimiz tarixiy merosi obyektlarini aks ettiruvchi asarlarni yaratdi. Oqshom doirasida mana bunday kichik ko'rgazma tashkil etildi. Bu yerda milliy qulolchilik mahsulotlari va umuman olganda O'zbekiston tarixi haqida so'zlab beruvchi ko'plab narsalar mavjud. Masalan, mana bunday chiroyli fotosuratlar. Aynan bu orqali bu yerga tashrif buyurgan ozgina bo'lsa ham O'zbekiston haqida tasavvurga ega bo'lishadi. Bundan tashqari mehmonlar uchun gastronomik sayohat uyushtirilib, ularni o'zbek milliy taomlari, shuningdek ushbu oqshom uchun O'zbekistondan olib kelingan ho'l meva va sabzavotlar bilan mehmon qilishdi.